Rossiyadan O'zbekistonga tezkor pul o'tkazmalari yanada oson. Milliy Pay, Visa yoki Mastercarddan Humo yoki Uzcardga muammosiz pul o'tkazing. Buning uchun Play Marketdan Milliy Pay ilovasini yuklab oling. Humo yoki Uzcard raqamlarini kiritib, o'tkazma summasini yozing. O'tkazish tugmasini bosib, yaqinlaringizni xursand qiling. Undan tashqari Milliy Pay ilovasi orqali kommunal to'lovlar, uyali aloqa operatorlari, internet provayder, televideniye, IPTV va davlat xizmatlari uchun ham to'lovlarni amalga oshirishingiz mumkin. Milliy Pay, Rossiya va O'zbekiston orasi bir qadam. O'zbekistonda valyuta kursi yana o'zgardi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 28-iyul kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 24 so'mga arzonlab 11600 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1,160,014 so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi 47 so'mga qimmatlab 12922 so'm etib belgilandi. Unga ko'ra 100 yevro 1,292,256 so'mni tashkil etmoqda. Rossiya rubli kursi birozgina pasayib 129 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 129020 so'mga teng bo'ldi. Valyuta kursi soat sayin o'zgarib bormoqda. Barchasidan xabardor bo'lish uchun kanalimizni kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.